Bugungi kunda sportga qaratilayotgan katta e'tibor tufayli ichki ishlar tizimida faoliyat olib borayotgan xodimlar ham turli musobaqalarda munosib ishtirok etib, salmoqli natijalarga erishib kelmoqdalar. Buning natijalarga erishda esa xodimlar o'rtasida sport bellashuvlarini muntazam o'tkazilayotganligi muhim ahamiyat kasb etmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi va uning quyi tizimlarida xizmat qilayotgan xodimlar o'rtasida sporting voleybol turi bo'yicha Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshqining kubogi uchun sport musobaqasi o'tkazildi. Musobaqada 18 jamoa 2 kun davomida o'zaro bahs olib bordilar. Murosasiz qizg'in bahslarga boy o'tgan uchrashuvlarda barcha jamoalarning yaxshi tayyorgarlik ko'rib kelganligi yaqqol ko'zga tashlandi. Shunday bo'lsa-da, musobaqada peshqadamlar aniqlandi. Mahorat borasida ustun kelgan Jalaquduq tumani ichki ishlar bo'limi terma jamoasi birinchi o'rinni, Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi hamda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi xodimlari 2-chi va 3-chi o'rinlarni qo'lga kiritdilar. Musobaqa yakunida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari Asilbek Rahmanov musobaqaning ahamiyati xususida atroflicha fikr-mulohazalar bildirib o'tdi. Shuningdek, g'olib va sovrindor jamoalarga Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshqining kubogi, medal va esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Bugungi musobaqada faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritdik. Albatta, kelgusida bundan-da yuqori natijalarga erishishga harakat qilamiz. Albatta, ichki ishlar xodimlariga, safdoshlarimga muntazam ravishda sport bilan shug'ullanishni tavsiya etib qolaman. Mana bugun ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining kubogi uchun musobaqalar bo'lib o'tdi. Ushbu musobaqada barcha tuman ichki ishlar organlari xodimlari qatnashdi. Musobaqa qizg'in va murosasiz bo'lib o'tdi. Mana bugun ushbu musobaqada biz Jalaquduq tumani barcha shahar tuman ichki ishlar organlari xodimlarini yutib, faxrli birinchi o'rinni egalladik. Ushbu musobaqani tashkil qilgan ichki ishlar boshqarmasi rahbariyatiga minnatdorchilik bildiramiz. Musobaqa ajoyib va ko'tarinkilikda bo'lib o'tdi. Ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida o'tkazilayotgan bu kabi sport musobaqalaridan asosiy ko'zlangan maqsad ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish hamda voleybol sport turini yanada ommalashtirishdan iboratdir.